Bo'ldi, hozir yarim soatda almashtirib beramiz. Ha, men обед qilib kelaman ungacha. Tamam. Assalomu alaykum. Aka, Rahmat. Yur. sizda bor, sizda bor, bor bor-da. Ha, Aka, menga shundan to'rtta kerak. bo'ldi, qiyroq bosh kerak. Qaysi shahar aka, svetofori? Qaysi svetofor? Ana Chorroqadagi svetofordaman aka. Chorrahadagi svetofor? Ha, qizil yonib turibdi. Nima deysan? Telefon kelyapti, gaplashib kel. Bo'ldi, bor. Nima deysiz? Ha, Bugun tug'ilgan kunim esizdami o'zi? esimda nima qilay, ha, ishdaman man. Подарка berasizmi tug'ilgan kunimga? Nima подарка berasan? Gulli buket. O, qancha u gulli buket? 1 million. Ibi ibi yo'q, manda uncha pul jillimisan san? Agar olib kelmasangiz, siz bilan orani ochiq qilaman. La, buket qayerdan olaman man? Aka, shaharda svetofor ko'p. Aniq adres aytinglar, svetofor, svetofordan keyin qayerdan topaman man? Aka, svetofor tagdaman dedim-ku endi. Jillim yo'q. Ey, menga qarang. Yoningizda kimdir bormi? Bor. Bering qani telefonni. Mana. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yoningizdagi odam qayerda turibdi? Svetofordagina. Voy. Bo'ldi, hozir topib boraman sizlar qayerda bo'lsangizlar. Hozir men balonlar egasiga olib borib kelaman. Ungacha moyini almashtirib qo'yaman mana shuni. Tushundingmi? Давай. Sixi yo'qmi yana? Aka, o'zi nimasi yaxshi baloningizni? Yaxshimi degan so'zingiz o'zi xato. Bu balon eng zo'r balon hozir. Tushunyapsizmi? O'zbekistonga endi kirib keldi. Buni oti